ana Peterdagi sho'x bachalar ansambli. Samarqand rulet. Akobir Samarqandiy. Ko'zi ko'r varani. Bu soatlar qilib endi Rechnik. Ana botting. Bo'ladi. Sankt-Peterburg. Chingo. Endi o'zimizlar haqiqiy surprizni ko'rsatamiz. Ishxonamiz. Batoq kadigimiz. Surpriz. Mana Samarqanddan keyin 99-cha. Ay, jiyoningdan bitta bo'lib tutatildi. Qor. Shu masalasi. Onlagini ko'rsatamiz. Mana 30 va Samarqand shahar. Sankt-Peterburgda.